Men shu toza havoni yaxshi ko'raman-da, jinursan. Boyagi o'g'rini tutish kerak, iflosni marraz. Meni hamma pullarimni olib ketib qoldi. Do'stlar, buni ursin, o'zi ishlatdi bor. Ah, yaxshi, yaxshi. Tabiat ham juda chiroyli. Tushunmadim. Sandiqni ovozi, yo'q, rostdan ham sandiqni ovozi kelyaptimi? Tushunmadim. Yo'q, menimcha nima deydi, qulog'imga eshitdi shekilli. Mayli, mayli. Tabiat, havo, toza, jinorsan. Qishloq yaxshida borku, mana shu yerda, ayniqsa balkonda tushib o'tirish. Da. Bunga bitta hazil qilamiz do'stlar. Mana senga. Bam. Voy do'stlar, jinorsan, nimalar bo'lyapti? Janob, millioner yaxshimisiz? Jinorsan, bu yoqqa kellaring, tentaklar. Yo'ma-yo. Hozir. Yo'q, do'stlar, o'lib qoldim-ku. Narsalarim qani? Narsalar tepada bo'lishga, tepada. Tepada. Chirisi narsalarni ol. Yo'ma-yo, pullar. Bu yoqqa kashulning ichida juda ham ko'p pul borishi kerak edi. Jinorsan, hozir do'stlar, jinorsan. Pullar kashulning ichida turadi. Hoppa. Yaxshi. Do'stlar, va nihoyat turgan ekan va do'stlar, buni qaranglar, $160,000. Tushunursin. Do'stlar, yo'ma-yo, tushunmadi. Savaz. Kir mana buni ichiga. Buni qaranglar, $160,000. Men bu pullarga bilasizlarmi, nimalar qila olaman, do'stlar? Tushunursin bularda ko'pligini. Yo'ma-yo, tez mana bu joyga sol, tez. Oppa, mana bu yerda yana bitta karta bor ekan. Yo'q, cheksiz limitlik tushunursin mazza do'stlar. Yaxshi, yo'q. Qaranglar, hozir men Bitcoin ham kart o'zimni hisobimga o'tkazdim. Mana bu yerda $160,000 oldim. Do'stlar, tushunursin. Bemalol mana unaqa yoki ana yoqdagi mashinadan bitta sotib olsam bo'ladi do'stlar. Tushunursin, tasavvur qilyapsizlarmi? Yo'q. Hozir to'xtanglar. Kelinglar, bitta sotadimikan yo'qmikan so'rab ko'ramiz obunachilar. Salom janob, yaxshimisiz? Tushunmadim, nima gap? Mana bu mashinalarni bittasi sotiladimi, ya'ni mana bu orqangizda turgan? Mana shu orqamda turgan sotiladi. Millioner janob, bu mashina yoqmayapti millionerga. Как раз sotmoqchi edi. Qanchaga? O'zi aytgan edi $160,000 deb. Tushirishga yo'q, tushirmas ekan. 160,000 naqd bo'lsa berar ekan. Yo'q-e? Da. Hozir. Ketibdi, yo'q, yaxshiyam sezmadim. Sezmagan do'stlar, yaxshi. Mana. Ochib buni. Pullarni ol. Bu yerga buni qo'y. Demak, buni qo'yamiz va mashinani sotib olamiz. Mana bizda как раз 160,000 naqd. Da. Janob, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Mana sizga $160,000 naqd. Hozir. Da, 160,000 naqd ekan. Kirib olishingiz mumkin. Mashinaning ichida kalt turibdi. Hozir kalitni bu yoqqa ber, mashinani och. Wow, do'stlar, chindan ham mashina endi meniki, do'stlar. Da, sizniki. Haydashingiz mumkin. Do'stlar, bu yerga qaranglar. Bu ya sansirab turgan odam endi sizlab ketdi. Albatta bu mashinani olganimdan keyin do'stlar, hamma meni sizlashni boshlashadi. Yo'q, buni zo'rligini qaranglar. Drift. Asta portlatib o'rmasam bo'lgandi, jinovsan. Davay. Ketamiz. Qani. Asta, shunisi sekinroq. Wow. Portlat. Yo'q, yaxshi. What the fuck? Qanaqa haydalib ketdi? Wow, driftlarni qaranglar. Qani, drift qilib bratishga davay. Mana shundoq. Yetadi do'stlar. Uyga hayda. Hozir jinovsan bu yoqroqqa. Bo'ldi. Tushayotki, do'stlar, kelinglar, biz ham mashinamizni tagiga xuddi millionernikiga o'xshagan almazlarni qo'yib qo'yamiz do'stlar. Juda ham chiroyli chiqar edi. Hozir как раз bizda do'stlar almazlar juda ham ko'p. Biz o'zgartirishga oltin qo'ysam ekan? Yo'q, oltin sal chiroyli turmaydi, ya'ni xunuk bo'lib qoladi do'stlar.
voy yo-moyo, what the fuck, yo-moyo, bu qanaqa joy bu? Tushunursiz do'stlar, tushunmadim. Mayli mayli, hozir to'xtaylik, chiqib ketay bu yoqdan do'stlar. Tushunursiz, qo'rqib ketdim pastga tushib ketganiga. Tushunursiz, bu yerda kansa shunaqa ekan. Mayli hozir, qo'y, chotki. Buni och, och, ana shu yoqqacha. Demak, mana shu yerlarda yopamiz, bo'ldi, все. Chotki do'stlar, tushunursiz, mana bu mashin o'tishga qo'ymadi. Hozir mana bu yerda ham ochib olay. Chotki. Demak, mana bu yerlarda eshikni yopib qo'y uka. Chotki. Hozir do'stlar, jimsin. Demak, bundoq qilamiz. Bundoq. Chotki. Bu yerda ochib olamiz va jabr mumkin emas do'stlar. Endi buni asta-sekin tirs-tirs yopib chiqamiz. Hozir. Chotki. Mana shunaqa. No, menimcha yetsa kerak do'stlar. Pastga bitta ortiqcha qo'yib yubordim. Hech narsa qilmaydi, mayli do'stlar. Bizda oltin juda ham ko'p do'stlar. Oltindan umuman muammo yo'q. Aytdim sizlarga, bekorga kirkani olganim yo'q do'stlar. Shaqa shiptirlik qilishimni bilardim. Ya'ni xato qo'yib yuborishimni do'stlar. No, davay do'stlar. Bu yerga ham qo'yamiz. Ochibga. Bu yerga ham qo'y jinursin. Yaxshi, mashina o'zingni bos, ya'ni yiqilib bir narsalar qilib o'tirma, tushundingmi? Chim yiqilib ketdi baribir. Yoma, mayli hozir. Hozir do'stlar. Bo'ldi. Ko'p yurish shart emas jinursin. Ko'p yurish shart emas. Bittagina yetadi hozir do'stlar. Bularni ham olamiz. Shotki endi bu yerga tirs qo'yamiz. Hoppa. Gap yo'q do'stlar. Hozir olib chiroyli qo'ydi do'stlar. Chiroyli bo'lib tursin, ha. Mayli, mana shu orasini ham yopib yuboray, hech narsa qilmaydi. Makroson 64 ta ketar ekan do'stlar. 64 ta, ya'ni varsida hech narsa qilmaydi do'stlar. Bizga bilinmaydi ham hozir. Chetki do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Mashinadan tushamiz, eshigini yop jinursin. Gap yo'q do'stlar. Vau, voshshe, turishini qaranglar mana buni. Shiq chuv turibdi baba. Shiq chuv gap yo'q obunachilar. Video davomida sizlar bilan shuncha narsa qildik. Qani kelinglar, endi 4-yo'lga o'tamiz. Ya'ni millioner Umar shu 4-yo'l. Yo'q, 4-yo'l emas, 5-yo'li. Chunki hozir bu biz 2-yo'lni qilamiz deb birdan ikkita 2 va 3-ni qilib yubordik. Endi 4-yo'liga o'tamiz. Qani unda go. Do'stlar, keldi va nihoyat. Qani ko'raylikchi, bu narsa qanchalik rost ekan. Menga hamma pullarim keladimi, yo'qmi? Ya'ni xullasda o'sha Da, senga hamma pullaring yo'qmi-yo? Do'stlar jursin, hamma pullarni ber. Ber, tezroq. Do'stlar jursin. Pastlik bor ekan, chuqurlik. Davay, hamma pullarni ber. Hozir. hozir buni tashlaymiz va yaxshi, pullarim menga 2 barobar bo'lib qaytib kelinglar. Jinursin sizlarni. Balo deyapsan, 2 barobar qaytib kelsa, jursin, qochamiz. Qochamiz yaxshi. Do'stlar, mana shu yerda turamiz. Do'stlar, millioner qaranglar. Уже kiryapti. Buni qaranglar. Yo'q, уже mana bu yerga kiryapti. Уже buni yolg'onligini bildi. Mana bu yerga chiqyapti va yig'layapti. Yomon tepaga sakirar ekan va o'zini ko'rgazib qoldi. O'zini ko'mib tashladi. Jinni do'stlar, mayli, obunachilar, men ketdim, короче. Voy. Ber. Ber. Hozir uyga kirish kerak do'stlar. Jinursin, yugursa-chi ya. Vau, mana bu mashina bu turishini qaranglar do'stlar. Jinursin, menda shuncha pul bor. Obunachilar, hali ham ishongim kelmayapti. Hozir buni sirasi mana bu yerga solib qo'yamiz do'stlar. Mashinani o'rnini, ya'ni mashinani joyini sirasi qoplab ketdi do'stlar hammasi. Bu juda ham zo'r degan obunachilar albatta. Bu yerga esa biz narsalarni qo'yib qo'yamiz. Mayli, bitta pul o'zimni kissamda tursin. Do'stlar, bugungi video ham shulardan iborat edi. Ko'rdinglar, millioner normalniy Umardik do'stlar. Normalniy kambag'al qildik do'stlar. Millioner kambag'al bo'lib qoldi. Endi bu millioner emas, bomjga aylanib qoldi do'stlar. Aniq keyingi safar, keyingi qismlarda bu
Bomishga aylanib qoladi do'stlar. Ну, короче, sizlar bilan bugungi videoda men Ritz Minecraft bo'ldim do'stlar. Undan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Hammaga assalomu alaykum akalar. Sizlar bilan Ritz Minecraft. Videoni boshlashdan oldin sizlarga bitta narsani eslatib va tushuntirib o'tib ketmoqchiman. Kim agar kompyuter bo'ladigan bo'lsa, Minecraft ko'tarsa kompyuteri, keyin Minecraft bilan qo'shilib shu bir ikkita modlar, shader, agar shader ham ko'tarsa zo'r bo'lardi. No, unchalik shader muhim emas. Shu modlar bilan ko'tarib bera olsa, misol o'zingizlarda qotmasa, sizlarni komandamga taklif qilib qolaman akalar. Komandaga qo'shilish uchun prosta kelasizlar qidiruvga akalar. Kuchukcha bilan Ryzen origi deb yozasizlar akalar. Keyin men chiqib kelaman. Chiqib kelganimdan keyin akalar shuni kirasizlar aka komandangizga qo'shilmoqchi edim, olasizmi deysizlar shu bir ikkita yoshinglar, keyin kompyuteringlar qanaqa shu ozroq informatsiya bersalaring bo'ldi akalar. Shuni komandaga olaman, sizlar bilan birgalikda qo'shilib videolar, har xil narsalar qilamiz. Hammaga rahmat va videoni davom ettiramiz endi.